Грузия поэтақты Тбилисидегі собық коммунистик партиясының сонгі азаларыдан бірі Сосо Гугашвили Совет Иттифоқы парчеленгенден 30 ел өткәч коммунизмнің қайтышыны орзы қып күтмокта. У бір пайтлар Йош Сталин башқарген коммунистлер үчін ноқонуни босмахона сифатыда хызмат қылген ұшбу музейге рахбарлик қылады. Bu yerda Stalin 1903-1906 yillar davomida yashirincha faoliyat yuritdi. U 3 respublika, Ozarbayjon, Armaniston va Gruziyada Kavkaz inqilobiy harakatini boshqargan. Keyinchalik Lenin buyrug'iga asosan xuddi shunday noqonuniy bosmaxonalarni ochish uchun Bakuga yo'l olgan. Stalin bu bosmaxonani moliyalashtirish uchun banklarni talon-taroj qilgan. U 3 yil davomida bu yerda yashab, tsarga qarshi 1000ga yaqin tashviqot materiallarini bosib chiqargan. Вот этим домом за Зименя сделан секретный. Ortimdagi ushbu uyning yer ostida noqonuniy bosmaxona bor. Stalin boshchiligidagi 5 kishi har kuni quduq va tunnel orqali bosmaxonaga kirishgan. Suvgacha 17,5 metr. Bolsheviklar dunyodagi eng aqllilar sifatida suv ustida tunnel qurdirishgan. Tunneldan 10 metr yuqoriga zina orqali chiqqach, kichik bosmaxonani ko'rishingiz mumkin. Там секретная типография. Yosh Stalin kapitalizmga qarshi materiallarini asosan 3 tilda nashr etgan. Bu yerda targ'ibot materiallari Barba, kurash nomi ostida gruzin, arman va rus tillarida chop etilgan. Barba albatta eski tuzumga ham qarshi kurash bilan bog'liq. Gruziyada ham bu kabi liderlar bor. Ularning barchasi badavlat oilalardan bo'lishgan. Asosan boy zadagonlardan demoqchiman. Sizning O'zbekistonda ham xon va boy kabilar hali ham bor. Xullas, mahalliy burjuaziya. Lujey, burjuaziya mestnaya. Soso Gagoshvili bugungi siyosiy tizimga achinadi va Sovet Ittifoqi qayta birlashishdan umidvor. 30 лет мы свободы не видели. Нам понадобится великий Ленин, Сталин и другие революционеры для объединения. 30 yildan buyon biz erkinlik ko'rmadik. Shuning uchun Sovet respublikalarini birlashtirish lozim. Buning uchun bizga Lenin va Stalindek inqilobchilar zarur. Birlashmasak, Amerika yo Yevropani qo'l ostida qolamiz. Yakka hokimiyat sifatida hozir ularning nazaridamiz. Sobiq Sovet respublikalarining kelajagi Sovet davridagidek munosib bo'lishi uchun darhol birlashish shart. Aks holda kaputmiz. Amerika va Yevropa barcha boyliklarimizni qo'lga olyapti. Mahalliy aholiga kelajak avlodlarimizga nima qoladi bunaqada? Shuning uchun ham biz faqatgina buyuk rus xalqi bilan do'stlashmog'imiz darkor. Aks holda Rossiyasiz biz botqoqqa botamiz. Velikamu ruskamu narodu, bez ruskoy tsivilizatsiyi, bez druzhby s nim nam konets. Ko'pchilik uning orzulari endilikda ro'yobga chiqmasligini biladi. Albatta 1937 yilda ochilgan muzey o'zining kulminatsion davrini boshidan kechirdi. Sovet davrida muzeyga 90 dan ortiq mamlakatlarning prezidentlari va bosh vazirlari tashrif buyurishgan. Ayni paytda u o'z xalqi unutib qo'ygan alohida izolyatordek. Bugun tarixga qiziquvchan kishilargina muzeyning asosiy tomoshabinlaridir. Zarina Buxoriy, BBC Tbilisi.